Maniki. Judayam bir Direktor nozik nuqta akalarimiz bor. borku. Sen Agar ham banda Haydalar Alloh akalar, tomonga qarab bir qadam bossa, haydalar. Ey, tigim. Alloh u tarafga qarab Robga bir necha qilmay. qadam bosadi. Banda Alloh taologa qaytay, bo'ldi endi tavba qilay degan fikrni kallasiga olib kelishligi bilan hali hech narsa qilmadi, qaranglar. Bo'ldi endi bugundan ichmayman deb. Bo'ldi bugundan boshlab namozni boshlayman deb. Shu fikr kallasiga kelishligi bilan Alloh taolo shu bandani qalbiga saodatni berib qo'yadi. Xotirjamlik berib qo'yadi, taskin berib qo'yadi. Shu etapdan o'tganmiz ko'pchiligimiz. Bo'ldi. Ertadan namoz boshlayman deganingizda bilasizmi qanaqa maza qilgansiz? Eslangda. Bo'ldi. Sigaret tashladim bugundan boshlab dedingiz. O'sha momentni eslangda. Alloh taolo bandasini tavbasiga shunaqa bir mushtoq bo'lib turadi. Alloh taolo bandasini tavba qilishini shunaqa yaxshi ko'radi. Hali hech narsa qilmadi. Bismillah deb tamom. Nima qildi faqat? Bo'ldi. Ertadan bomdodga chiqib namozni boshlayman deyishiga bilasizmi qanaqa xotirjam bo'ladi qalbi?